Assalomu alaykum, hurmatli bizlarni podpischiklar, kuzatayotgan do'stlar. Xo'sh, bugun Qo'shko'pir avtosavdodan navbatdagi 2015 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinamizni berdik. Mashinamiz 3-chi pozitsiya, 150 ming kilometrgan metan ham narsasi bor. Ideal holatda mashinamizni 114 million 500 ming so'm naqd pul haqiga berdik. Ag'amizni 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia'lari bor ekan, Pollux. Mashina 300 ming kilometrgan, mashinani 50 million so'm hisoblab oldik, ustidan pulini olib berib berdik. Chep, yaxshi kunlar hammangizga nasib etsin. Xivonda emasiz? Sayatdan. Sayatga ketdi mashinamiz. Qarindoshimiz ham ishlar navbat. Nasib etsingiz, undan ham ulug' mashinalar ulangay. During, bir narsa aytib beramiz. Mashinamizni 50 million so'm hisoblab oldik, 52 million so'm bo'lsa beramiz.